alaykum hammaga. Siz yana o'z chiziqchakor 01 kanalidasiz. Va bugun payqaganingizdek siz bilan Met Gala 2026dagi eng shov-shuvli K-pop luklarini batafsil ko'rib chiqamiz. Bu safar nafaqat kim nima kiyganligi, balki u liboslar qanaqa yaratilgani, qaysi fashion house ga tegishli ekanligini, tarixiy detallarigacha gaplashamiz. Xo'sh, K-poperlar, tayyor bo'lsangiz boshladik. Avvalo bu yilgi Met Gala mavzusi haqida gaplashsak, bu yilgi Met Gala mavzusi moda bu san'at bo'ldi va K-pop yulduzlari yana qizil gilamning eng katta yulduzlariga aylanishdi. Demak, avvalo Jennie haqida gaplashamiz. Jennie bu yil Met Galaga maxsus Chanel libosida tashrif buyurdi. Bu uning ketma-ket 4-Met Galadagi chiqishi bo'ldi. Libosning asosiy qismi moviy rangdagi yaltiroq bezaklar bilan bezatilgan bo'lib, unda jami 15 mingdan ortiq kashta naqshlari ishlatilgan. Yana eng qizig'i, ushbu ko'ylakni yaratish uchun qariyb 540 soat vaqt kerak bo'lgan. Ma'lumot o'rnida 540 soat bu 22,5 kun degani. Ha azizlar, yarimi ham bor. Fashion ekspertlari Jennie lookini ko'k uslubdagi yangi davr deb atashmoqda. Chunki u oldingi yillardagi qora va oq imijdan chiqib, bu safar to'liq moviy vizual uslubga qaytganligi bo'ldi. Bu lookni Chanelning qimmatbaho zargarlik kolleksiyasi oq, brilliant va oltindan yasalgan taqinchoqlar bilan yakunladi. Yuz chetidagi ushbu gajaklar esa 1920-yillar glamuriga o'xshatildi. Ammo internet odatdagidek ikkiga bo'lindi. Ayrimlar fashion fanatlar bu lookni eng elegant Chanel outfit desa, boshqalar esa Met Gala mavzusiga unchalik mos emasligini aytishmoqda. Ayrim platformalarda esa look yaxshigina tanqidlarga uchradi. Endi esa Rozaga o'tamiz. Roza bu yil maxsus Yves Saint Laurent libosida qatnashdi. U Vogue intervyusida aytishicha, ko'ylak mashhur rassom George Braquening The Birds asaridan ilhomlangan. Bu artwork hozir Louvre muzeyining shiftida joylashgan. Roza aynan shu san'at asaridan ilhom olib, libosdagi qush detalini tanlaganini aytgan. Yves Saint Laurent looki odatdagidek minimalistik qora siluetda bo'ladi. Lekin bu safar ko'ylak ustidagi kristal qush applikatsiyasi asosiy san'at elementi sifatida ishlatilgan. Fashion forumlarida esa yana bahslar boshlandi. Ayrimlar Rozaning stili juda klassik ekanligini aytishgan bo'lsa, boshqalar esa Met Gala uchun bu juda ham oddiy look deb baholashmoqda. To'g'risini aytadigan bo'lsam, men ham shu fikrga qo'shilaman. Chunki Rozadan umuman boshqa narsa kutgan edim. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ko'pchilik moda haftaliklariga yoki moda shoularga Roza aynan qora rangni tanlayapti. Va men kutgandimki, hech bo'lmasa Met Galaga qanaqadir yorqinroq rang yoki bo'lmasam bir noodatiy ko'rinish tanlaydi deb. Chunki aynan Met Galani mavzusi ham xuddi shunga to'g'ri keladi. Na iloj, ota-bobolarimiz aytganidek, boriga baraka. Keyingi eng katta muhokama esa aespa guruhi a'zosi Ningning atrofida bo'ldi. U Bulgari bilan hamkorlikdagi lookda chiqdi. Libos uchun 920 soat, deyarli 38 kun vaqt ketganligi haqida aytilmoqda. Ningning lookining eng ko'zga tashlangan jihati esa oq oltindan ishlangan Serpent Viper sirg'alari bo'ldi. Ma'lumot o'rnida ushbu sirg'alar aynan Met Galadan keyin Xitoydagi fanatlar tomonidan ommaviy sotib olinib, ayrim onlayn shoplarda sold out holatiga yetganligi haqida ma'lumotlar tarqaldi. Xullas, bu yog'i reklamani eng dodasi bo'lgan. Menimcha, Ningning Bulgarining ishonchini va bergan pullarini oqlagan deb o'ylayman. Jisoo esa bu yilgi Met Galada tarixiy elementlardan foydalangan
foydalangan eng noodatiy luklardan birini namoyish qildi. Jisoo maxsus Dior libosida chiqdi. Ammo eng qiziq detal uning taqinchoqlari bo'ldi. Vogue va boshqa ma'lumotlarga ko'ra, Jisoo 1905-yilda yaratilgan vintaj Cartier chokerini taqqan. Ya'ni bu taqinchoq 120 yildan ham eski. Bundan tashqari u 1948-yildagi o'simlik ornamentlari bilan bezatilgan vintaj sirg'alarni ham ishlatgan. Fashion ekspertlari bu lukni zamonaviy Dior va tarixiy aristokratik glamour kombinatsiyasi deb atashmoqda. Nomni qarang. Shaxsan menga ham bu obraz juda ham yoqdi. Jisoo ushbu Met-galada ilk bora qatnashishiga qaramay, shunchaki hamma joyda portlatdi. Haqiqiy Met-galani mavzusiga ham mos, o'zini imijiga ham mos ravishda bo'ldi deb o'ylayman. Albatta umid qilamizki, ushbu tempda Jisoo ushlab qoladi va keyingi Met-galada ham xuddi shunaqa mavzuga mos, kreativ yondashadi deb o'ylayman. Keyingi obrazimiz Lisadan va albatta Lisa haqida gapirmaslikni iloji yo'q. Lisa Met-gala 2026dagi eng katta media qiymatli yulduz bo'ldi. Aytish joizki, Lisa bu yil oddiy mehmon emas, balki Met-gala 2026 host committee, ya'ni rasmiy mezbonlar qo'mitasi tarkibiga kirib, tarix yaratdi. Payqaganingizdek, bu juda ham katta daraja hisoblanadi. Chunki har yili bu ro'yxatga faqat global ta'sirga ega yulduzlar kiritiladi. Lisa bu tadbirga mashhur dizayner Robert Duan tomonidan yaratilgan oppoq, futuristik va deyarli haykalga o'xshash libosda chiqdi. Ammo eng qiziq detal keyin ma'lum bo'ldi. Ma'lum bo'linishicha, Lisadagi bosh qismidan tushib turgan ushbu shaffof qo'llar aslida Lisaning o'z qo'llarining 3D skaner qilingan nusxalari asosida yaratilgan ekan. Dizayner bunga muzlatilgan harakat konsepti deb nom berdi. Bu luk an'anaviy tay raqs san'ati va zamonaviy texnologiyani birlashtirgani uchun fashion ekspertlar tomonidan kechaning eng kreativ imijlaridan biri deb hisoblandi va baholandi. Ushbu lukni Lisa katta yashil zumrad bulgari taqinchoqlari bilan yakunladi. Va oq outfit bilan yashil toshlarning kontrasti internetda juda ham viral bo'ldi. Keyinchalik statistikalar ham e'lon qilindi. Uning tadbirdagi ko'rinishi internet va OAVda 19,7 million dollarlik media ta'sirini ko'rsatgan. Lisa keyinchalik intervyuda libos juda og'ir bo'lgani sabab mushaklari og'rib qolganini aytdi. Lekin u bu sirli farishta uslubi uchun bunga arziydi deb hazillashgan. Xulosa qilib aytganda, Met-gala 2026 K-pop uchun oddiy fashion event emas, balki global luxury industriya ichidagi kuchini ko'rsatadigan tarixiy kecha bo'ldi. Bugungi kunda idollar shunchaki qo'shiq aytuvchi artist emas, ular trend yaratuvchi, luxury brend ambasadorlari va zamonaviy pop kulturaning asosiy yuziga aylanishgan. Xo'sh, K-poperlar, sizga eng ko'p kimning luki yoqdi? Kommentariyada o'z fikringizni bo'lishib o'tishni unutmang. Video yoqqan bo'lsa, bizning mehnatimizni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasini bosing va albatta obuna bo'lishni unutmang. Hozircha esa sizga yetkazmoqchi bo'lganimiz shulardan iborat edi. Har doimgidek biz siz bilan xayrlashmaymiz, shunchaki keyingi K-pop yangiliklarigacha ko'rishguncha deb qolamiz. Ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'linglar.